Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi ko'chmas mulkimiz Qumbalon to'g'risida 4 etajli domning birinchi etajida 2 xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Dedinglar Shumbala, bu 4 yo'l, bu Gurlanskiy и bu tarafda Olimpiya stadion, 4 mikrorayon, hamma joyi yaqin joyda joylashgan. Bu tarafimiz Daretal Urduga chiqadigan yo'limiz bo'ladi. Bu yerda Karat kafe, Kamishkamburg. Hamma joyi удобный joyda joylashgan. Место sida umuman gap yo'q. Zo'r место da, hurmatli yurtdoshlar. Shu ko'chadan girsak, birinchi etajda, hurmatli yurtdoshlar. Место sida umuman gap yo'q. Yana bir vaz ko'rsatib o'tjakman sizlar. Ebidinglar. Joyimiz sotiladi ekan. Sotiladi deb ko'p pula. Mana buyurib o'ting. 4 etajda. Telefon. Mana bizadan yordamchilara. Esa ichkari qismi bilan tanishib ko'rish chiqsa, hurmatli yurtdoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, ana yo'ldan girib keldik. Aytganimni ibidining o'zini беседка si bor, chiqib o'tirish uchun ajoyib. Yon tarafda парковка si. Shu domimizda bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Umuman gap yo'q. Oldinda atizlari bor. Ajoyib. Podvallari bor, hurmatli yurtdoshlar. Joyimiz, место si zo'r. Hamma joyi удобный joyda. Narx navosi ikkilamchi kredit ham chiqadi. И naqd bilan sotiladi. Variant bor. Joyimiz Shurina. Aynalar aq ayna. Aynan fasad qismlari ajoyib. Bu yoqda podvali, shiti joylashgan. Ya'ni podyezdlar ham аккуратный. Hozircha klient ham kelib turibdi, yine hurmatli yurtdoshlar. Ko'rib chiqsin, hozir ichkari qismini donishib ko'rsatib chiqamiz. Hurmatli yurtdoshlar, ichkari ham kirib oldik. Ishlarimiz demir eshik, zamonaviy yaxshi sifatli eshiklardan. Oyoq tilamiz shunday ajoyib g'olilardan tashalgan, hurmatli yurtdoshlar. Devorlarimiz yaxshi sifatli, qimmat oboylardan yopishtirilgan. Joyimizda remontida umuman gap yo'q. Oyoq tilamiz taxta pol и parketli pol urilgan. Potologimiz натяжной potolog, hurmatli yurtdoshlar. Galagelda qo'yilgan. Xonalarimiz отдельный. Bu yon tarafimiz hojatxonamiz bo'ladi. Bu yonimiz kuxnimiz. Bu yon tarafimiz zal bo'ladi. Bu yonimiz кладовка, bu yonimiz esa спальный bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Ning taxta polning ustidan parketli pol urilgan, hurmatli yurtdoshlar. Potologimiz oqlanib, kraskalanib turibdi. Ajoyib oboylardan qilingan, lyustramiz osilgan. Bu yerda akfa aynalar qo'yilgan. Joyimizda отопление si bor, hurmatli yurtdoshlar. Spalnimiz ulli tushgan. Bu yerda rozetkalar tashalgan, hurmatli yurtdoshlar. Eshiklarimiz oqlanib, ajoyib bo'lib turibdi. Bu yerimiz кладовка etib qo'ysangiz bo'ladi. Polka etib, ajoyib etib. Bu yerdan jaluzi parda tortib, ajoyib etib mahkam etib qo'ysangiz bo'ladi. Bu taraf polka qo'yib, hurmatli yurtdoshlar. Bu tarafimiz ining eshiklari yaxshi sifatli eshik, taxta eshiklardan. Bu tarafimizga kiradigan bo'lsak, zalimiz, hurmatli yurtdoshlar. Oyoq tilamiz g'ol tashalgan ajoyibundan. Lyustramiz ham osilgan. Bu yeri televizor osish uchun ajoyib etib tashlab ketganlar. Rozetkalari bor. Bu yerda galagellar qo'yilgan. Remontida umuman gap yo'q. Joyimiz ikkilamchi kredit ham chiqadi. Joyimiz narxi 350 million so'm. Hurmatli yurtdoshlar, aynalar двойной. Bu yerda kotelimiz joylashgan. Bu yerda batareyalarimiz ajoyib, umuman gap yo'q. Remontini bu yer balkon bo'lgan, ochib berganlar, ullu qolgan balkoni. Joyimizni zal qismi bu yer, hurmatli yurtdoshlar. Montajlari, elektrik montajlari ham toza bo'lgan, dapada o'tirgan, pastda yotadi, dapa o'tirib, ajoyib etib, ron etib qo'yildi, hurmatli yurtdoshlar. Yan tarafimizga kiradigan olsak, sanuzelimiz ham ajoyib, remontuna gap yo'q. Oyoq tilamiz kafel. Intizomimiz ham toza qo'yildi. Bu yerda plastiklarimiz ham toza, hurmatli yurtdoshlar. Дымоход imiz bor. Потолок imiz ham plastik galogenlar qo'yilgan. Смеситель lar ham toza qo'yildi. Remontdan keyin odam yasholmadi, hurmatli yurtdoshlar. Bu yon tarafimiz кухня bo'ladi. Aynalari akvayna, подоконник lari bor, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerda yana kafel urilgan. Bu yerimiz ham ajoyib обой lardan yana zalli, umuman gap yo'q. Joyimizni обой lari kvadrat metrini aytib o'tsam 180 ming so'mdan, hurmatli yurtdoshlar. Sifatli, yaxshi обой lardan, 50 ming so'mlik обой lardan emas. Ining uchuvchilar kirib turibdi. Bu yerga shu pulni ichida, xudo xohlasa, kelishsangizlar, кухня mebelini ham qo'yib beriladi. Заказ etilgan. Hurmatli yurtdoshlar, bu yerda ining hamma narsasi bor, xullas. Joyimiz umuman gap yo'q. Joyimiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastdagi telefonlar telefon bog'lanishlaringiz mumkin. Savdolashib, kelishib beriladi, xudo xohlasa. Joyimiz narxi 350 million so'm. Ikkilamchi kredit ham chiqadi. И dokumentidan muammo etmang, o'zlarimiz to'g'rilab, adres o'tirib, oxirini o'zlarimiz yurimiz, xullas. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Hamma shunday joylar olish nasib etsin.